Assalomu alaykum. Ezgu niyatli, xush istakli, hamisha o'zgalarga yordam qo'lini cho'zishga shay bo'lgan aziz vatandoshlar, hurmatli yaxshilar. Mana yana mahalla telekanali orqali Ro'za-i Ramazon tuhfasi sifatida har kuni efir yuzini ko'rayotgan odamiylik ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Bugun ham siz u bizdan umidvor bo'lgan, yordam so'rab murojaat etayotgan yurtdoshlarimizdan birining hasratlariga, taqdir hikoyasiga birgalikda quloq tutamiz azizlar va ishonchimiz borki, bugungi tinglagan hikoyangiz sizni faqat ezgu amallarga va yaxshiliklarga yetaklaydi. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlarimiz, xush kelibsiz barchangiz odamiylik ko'rsatuviga. Ro'za-i Ramazonning ulug' muborak kunlari barchangizga muborak bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz, dastlab e'tiborimizni monitorga qaratamiz va bugungi qahramonimiz bilan tanishib olamiz. Akamda ahvollari juda og'ir. 10 yildan oshdi kasal bo'lganlariga, jigar siroziga chalinganlariga. Ota-onam juda cho'kib qolishdi. Mana shu oyda, mart oyida Hindistonga olib ketishimiz kerak. Qarindosh urug'lardan yig'dik, Xudoga shukr. Lekin unaqa mablag' yetolmayapti, mablag' kam. Shu farzandlarni baxtiga loyim kamolni ko'rib yurik. Akam yaxshi bo'lib ketsinlar. Ba'zida o'zimni farzandlarimni ismi chiqib qolyapti. Ertayu kech shu akamda o'ylayman. Akam kinoyim borib fonlarni topshirib keldi, nimaga borib, sentrimizga borib. Lekin qon guruhlari to'g'ri kelmadi. Akam qon guruhlari ikkiydi. Katta akam bilan kinoyim guruhlari uch ekan. Xudoyim shu akamni rahmini yesin, ota-onamni rahmini yesin. Iltimos. Videoga chiqaraylik. Mana hozir bir jigarning boshqa bir jigari uchun kuyunib yuborgan murojaatini birgalikda tingladik. Murojaat egasi Farg'ona viloyati Beshariq tumani Qashqar qishlog'ida istiqomat qiladigan Tal'atjon Mamayusupovning singillari Gulnozaxon opa yo'ldosh va bo'ladilar. Gulnoza opa aynan akasiga bugun jigarini berishga tayyor va juda katta oqibatni zimmalariga olayotgan inson. Dastlab ekspertlarimizga yuzlanaman. Lavhadan olingan taassurotlar qanday bo'ldi, O'rtolib aka? Albatta, men ikkita narsaga ishonaman. Mana shu bobda. Birinchisi, bu dunyoda inson tug'ilib endi qaysidir kasallikka chalingan bo'lsa, u yana sekin-sekin avj olayotgan bo'lsa, imonim komilki qayerdadir, kimdir o'zini tadbirkorligi, ishbilarmonligi bilan tadbirkorligini boshlashi va avji bilan va imkoniyatining kengligi bilan va kimgadir yaxshilik qilish, kimnidir ko'nglini ko'tarish, odamiylik qilish degan tuyg'ulari uyg'onib o'shani mushkulini oson qilay deb yashayotgan va ikkisi birlashib mana shu kasallikni oldini olib sog'aytirish uchun nuqta qidirayotgan, bir sabab qidirayotgan bir paytga ishonaman. Bu bo'ladi albatta, imonim komil. Chunki bizning xalqimiz ayniqsa shu kunlarda Ramazon paytlarida qalb tuyg'usi bir-biriga mehr oqibat uyg'onayotgan davr. İkincisi, imonim komil ki, mana boya aytib o'tdingiz, ko'proq hozir keyingi paytlarda odamlar orasida jigar xastaligi ko'proq bo'lyapti deb. Odamlar mana bu ko'rsatuvdan eshitib, ko'rib, tushunib anglaydiki, demak, odam kasal bo'lsa, kimgadir muhtoj bo'lib qolar ekan. Demak, muhtoj bo'lmaslik uchun men o'zimni o'zim ko'rishim, davolashim, o'zimni o'zim tushunishim, anglashim va qanday qilsam kasal bo'lmay sog'lom yashashim va yemishda, harakatda, odamlarga qarashda va barcha muomalalarda o'zini me'yorini topishni o'ziga bugundan dars qilib oladiganlar hayotiga ishonaman. Shunday bo'lishiga ishonaman. Demak, demoqchimanki, sizlar ishoninglar. Albatta bizning xalqimiz, bizning odamlarimiz
birbirini hiç kaçan taşap koymagan, taşap koymaydı ham. Ama sizler hazır koz yaşkılasılar, haklısılar, isteysiler. Lekin o sizlerini şimdi kadar yaptı ki, izle yaptı ki, belki şimdi adamlar vardır hazır orası. Demek ki şu adam televizör görmeyetkendir. Ama başkalar kurup, şunu yetkizey, şu adamı yardım beri, benim bugün safge kalaydım, izleniyetken adamlar ham var. Allah kimdir uşangi yetkizerdi? Va Allah yetkizsin. Singilli ibrati haqida, oqibati haqida nima deya olasiz? Bu juda ham ulug' gap. To'g'ri aytyapsiz. Kimdir kim bilan hozir aka-singillar oddiy bir narsa talashib, yuz ko'rmas bo'lib ketayotgan payt odamlar ham bor. Bular hali bilmadim. Chunki boshiga hali og'ir ish tushmaganda, shuning uchun shunday bo'ladi. Hali u pishib yetilmagan, hayotning achchiq tushuklarini ko'rmagan. Faqat bitta narsani ko'rgan, ko'ryapti xolos. Akasini shu yerda xafa qilib qo'ygani yoki singlisini bir-biriga xafa qilib qo'yganini ko'ryapti. A, ertaga boshiga tushganda shunday narsa bo'ladi. Kasalimizga kelsak, opajon, mana farzand. Ona uchun farzand bu o'zini jonini berishga tayyor bo'lar ekan. Jigarlarini mehr oqibati undan ham kerak bo'lar ekan. Millatimiz, o'zbek xalqimiz shunaqa bir chiroyli mehr oqibatga egaki, hattoki begona ham deb o'tirishgan joylari yo'q. Mana bugungi kunda juda ko'p insonlarimiz zakotimni kimga bersam ekan? Men shunday insonga beraykki, o'sha zakotim shu insonga kerakli bo'lsin. Degan fikrda yurganlar juda ham ko'p. Men o'ylayman, ular bizlarni ko'rib o'tiribdi hozir. O'ziga kerakli insonni topgan hozir, kimga berishini ham hozir aniqlik kiritib olishadi. Va albatta yordam qo'llarini cho'zadi. Ko'rib turganingizdek aziz muxlislarimiz bugun ko'rsatuvimizda nuroniy otaxon va onaxonimiz ishtirok etyaptilar. Bemorimiz Talatjon Mamayusupovning ota-onalari. Bemorimiz Talatjon aka 44 yoshda ekanlar, 3ta farzandlari bor ekan. Farzandlarni hammalari voyaga yetmagan. Ularni ro'zg'or xarajatlari, boquvchilik vazifalari albatta zimmalarida turgan holatda mana shu xastalik bilan kurashmoqdalar. Keksaygan chog'ida xasta farzandining boshida o'tirish, unga shifo tilash va mana shu farzandining shifo topishi uchun yaxshi odamlardan ko'mak so'rash azizlar oson emas, lekin chorasizlik shunga yetaklaydi, shunga majbur qiladi. Ular bugun sizga o'zlarining iltimoslari bilan, murojaatlari bilan kelishgan dasturimizda ishtirok etishyapti va hozir ularni dardlarini birgalikda tinglaymiz azizlar. Xush kelibsiz yana bir marta aziz mehmonlarimiz. Ramazonlar muborak bo'lsin. Otaxon, farzandlardan nechta? 4ta farzandim bor. 4ta farzandingiz bor. Talatjon aka nechanchi farzandingiz? 2-chisi. Demak, 2 o'g'il, 2 qizingiz bor. Bu xastalik qachon boshlandi bemorimizda va qanday bir muolaja jarayonlarini o'tganmilar? Hozir nechanchi bosqichda yoki oxirgi bosqichga kelib ulgurdimi kasal? Ulgurdi. 2012-13 yillarda boshlangan. Keyin Toshkentga oborganmiz. Bitta Farg'onada aniqlanmagan. Endi analiz topshirmaganmi, keyin kelin Toshkentga onkologiya tushgan, 10 yil kelinim davolanib yaxshi bo'lib qoldi. Olib ketvoring shaqa deb oborgan, ammo kelinim yaxshi bo'lib qoldi. Bemorimizni rafiqalarimi? Ha, rafiqalari. Keyin olib ketdi, aqta shunaqa gepatit B deb vrachlar 100 yil yashaydi deb o'shanda ham bizga dalda berishdi, hayotga qaytdik. Keyin davolatib 6 yil Toshkentga bordik. Yaxshi bo'lib ketdi. Betdan tiktirdik, operatsiya qildik. O'sha ushlab turibdi ekan, hozir Hindistonda doktorlar ham aytishyapti. Keyin oldin opsilar ekan o'shanda deyishdi, shuncha yashadi. Yaxshi qarashibdi, kim qaragan bo'lsa ayoli doktorni vazifasini bajarib, kechasi kunduzi yaxshi qaradi. O'zi o'qituvchi maktab, 29-chi maktabda ishlaydi. Bolalarimni kam qilmayman, o'qitaman deb ishlab, ishlama desang ham ishladi. Talatjon aka ham o'qituvchilar. Ishga qo'yishgandi, ha, o'qituvchi, singlisi ham o'qituvchi. Talatjon ham o'qituvchi ishlaydi. Shu yangi yilga arang yetib bordi, singlisi darsini o'tib, kelinimiz ham o'qituvchi darsini o'tib, eflab keyin yotib qoldi-da. Shu bilan doktor o'zini vrachi bor, shaxsiy vrachi bor besharximizda. Vrachlar juda yaxshi qarashadi.
Toshkentga ketib qolishdi-da, bolam kasal bo'lib qoldi. Oxir shu bola uchun usit bo'lib qolishdi doktor. Qaytib kelib. Nima? Shu talajon uchun boraman deb kelib, davolashdi, yaxshi bo'ldi. Keyin arxlab ketibdi deyishdi. Farg'onaga boringlar deyishdi. Yana bitta vrachlari bor edi. Gruppaga chiqargan vrachlar juda yaxshi qarashar edi. Farg'onada davolatishdi, ular bepul yordam berib davolatishdi. Keyin o'zimiz yana Farg'ona doktorlari ayaqqa turgizib, plazmalarni quyib tikka qilib berishdi. O'zimizni Besharq rayoniga yotqizinglar yana ketguncha yana o'sha o'zini vrach yana o'zini oldingi davolaydigan daqiqa qilib yana lecheniyalar yozib o'zimiz davolatib ayaqqa turgizib bu sinisi jigarimni beriman dedi ruhiyati ko'tarildimi yaxshi bo'lib qoldi bolam oyijon samolyotda ham charchamadim deb yetib bordim. Demak, hozir bemorimiz Hindistondalar. Hindistonda o'sha 10 yil, 12 yildan beri olishadi bu kasallik bilan. Shunib davolatib kelamiz, ekalamiz, bozor qilamiz, boshqa qilamiz. Bog'larimiz bor, bog'larimiz ham tirikchilikdan ortmaydi. Bozor qilib davolatamiz, o'zini oyligi bor, pensiyasi bor, baribir harakat intilganga tol yor ekan. Hindistondagi shifokorlar nima deyapti farzandingiz? Hozir Hindistonda 10 kun nimadan o'tishar ekan, tekshirishar ekan. Rostda 10 kun tekshiruvdan o'tishdi. Endi komissiya ko'rib chiqar ekan, operatsiya qilamiz deyshyapti. Qancha mablag' so'rashgan jarrohlik amaliyoti uchun? 25 ming AQSh dollar. 25 ming so'rashgan. Kontraktda shunaqa bo'lganda bizga kontraktda endi qog'oz jo'natishdi. Haligi 25 ming dollar. O'shaga to'lashi, keyin samolyot u boshqa yerda ishlarimdan 30 mingga boradi. 30 mingga boradi. Hozir qancha mablag' yetmayapti? Chunki xalqimiz bilishi kerak bu ma'lumotlarni. Qancha mablag' kerak hozir oilangizga? 10 ming kerak. 10 ming AQSh dollari kerak. 10 ming AQSh dollari bo'lsa, bemalol ular borib keladi. Shu tayyor qilib qo'yishdim. Xususiy ekan, to'lash kerak ekan pulni. Keyin operatsiya qilar ekan. Onaxon, hozir bir savol meni qiziqtiryapti. Oilangiz oddiy oila, kundalik xarajatlar bor, dori-darmonlardan ortmaydi. Lekin 20 ming AQSh dollari hozir to'plangan, to'g'rimi? Bu mablag' to'planishi uchun kimlar yordam berdi? Qanday manbalar asosida to'plandi? Qarindosh urug'lar yordam berishdi. O'zimda akam mashinalarni berishdi. O'zimizda ikkita mashina bor edi, ikkita, uchta ham bor edi o'sha kattakon o'g'limniki. Qashqar qishlog'i shunday yaxshi odamlar ekan. Hammalari o'zlari berib ketishaverdi pulni. Shu ikki kunda ham to'planaverdi, ketguncha ham to'planaverdi. Ko'chadan ham berib ketishyapti, uydan kelib berishib ketyapti. Qaytaramiz, xudo xohlasa desam, yo'q xolajon. Mehmatga rozimiz deb berib ketganlar ham bor. Rahmat hammalariga. Maktablar yordam berishdi. Mahalla damkomlar yordam berishdi, mahalla. Yaxshi odamlar ko'p ekan, saxovatpesh insonlar ko'p ekan. Yordam berishdi, shuncha yetkazib bordik. Bizniki tez to'plandi, 2 oyda harakat qilardik. 2 oy ichida tez to'planib yetdi. Endi jinday mablag' yetmay turibdi. Katta qaynog'am metroga mashinasini sotib berdi. Meni hajim shu deydi. Demak, atrofingizda yaxshi odamlar ko'p ekan. Yana yaxshi odamlar qarasa, hukumatlar xudo xolasa, so'rayman, boshqalari ham berdi. Kiyimga ham ming rahmat. Bojalar. Mana bolalarini qizimda mayda jigarini begin rozi berdi. Shunga ham ming rahmat. Chunki mana shu savol ham bizga juda ham qiziq bo'ladi, ya'ni donorlik masalasida rozilik olish juda qiyin, ya'ni turmush o'rtog'i, farzandlari bor ayollarimizga qiyin kechadi. Erkaklarimiz-ku ixtiyorlari o'zida, qarorni o'zlari qabul qiladilar, lekin ayollar akasi yoki ukasiga, opasi yoki singlisiga jigarini, bo'lagini berishi masalasi albatta turmush o'rtog'ining roziligisiz kechmaydi-da. Kuyovingiz demak yo'q demaganlar, rozi bo'lganlar va Hindistonga kuzatganlar. Nimatda roziman, gul tayyor sizga aka deb o'zlari rozilik berishdi. Kuyovim ham rosa yaxshilar. Baraka topsin. Sog' bo'lishsin. Mana hozir biz juda ham xursand bo'lyapmiz. Oqibatli insonlarning yordami bilan Hindistonda kechadigan jarrohlik amaliyotiga to'planish kerak bo'lgan mablag'ning katta qismi yig'ilgan azizlar. Endi bizdan mana shu yetmayotgan mablag'ni to'plash masalasi turibdi. Mana shu yordam
ularga kerak hozir. Biz mana shu ko'magimiz bilan oilaga yetmayotgan mana shu mablag'ni to'planishiga hissa qo'shishimiz mumkin. Azizlar, eslatib o'tamiz, ekranlaringizda ko'rinib turgan plastik karta raqamlariga o'zingizni, ehsonlaringizni va Ro'za-i Ramazon kunlari uchun atagan zakot mablag'laringizni yuborishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, ota-onalarga farzandlarini hasta kezlarini ko'rish, ayniqsa bo'yiga yetgan nabiralar turganida, ya'ni to'y qilish paytidagi quda andali bo'ladigan yoshdagi farzandini bu holatda to'shakda mixlanib yotishi albatta og'riqli, azizlar. Va mana shunday kezlarda, mana shunday muborak kunlarda hammamiz bir-birimizning dardimizni his qilishga, dardimizni sezgudek bo'lsak, mana shu dardlarimizni aritishga harakat qiladigan pallalarni yashayapmiz. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar bor deyishadi, to'g'rimi? Oramizda saxiy, saxovatli, muruvvatli odamlar, tadbirkorlar, xomiylar, ko'ngillilar juda ham ko'p. Ular bizni ko'rishmoqda va bugun bergan mana shu xabarlarimizdan albatta xabar topgan onlar yo'q, bemorimizga yordam qo'llarini cho'zishadi. Men o'ylabmanki, boshida 0 bo'lsa, shuncha mablag' qayerdan topiladi desam, yo'q. Ancha yig'ilgan. Demak, ozgina qopti. Shu ozgina hech kimga erish tuyulmaydi. Imkoniyat bor odamlar bor. Xudo xohlasa, Alloh farzandi kasal bo'lmasin. Aytganingiz kelsin, ilohi bo'lmasin. Ko'rmagandek bo'lib, mana shu ko'z yoshlaringiz ilohi yaxshiliklar bilan yakun topib, quvonib, o'shalarning to'ylarini ko'rishingizga nasib qilsin ilohi. Bo'ladi, yordam bo'ladi, ko'ylaringizni ko'tarib yashayveringlar. Biz shu o'rinda ayni mana shu qahramonlarimiz haqida bizga xabar bergan inson, shoir, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisining birinchi o'rinbosari Botir Ergashev ismlarini ham albatta aytib o'tishimiz lozim. Botir aka o'zlarining ham qishloqlari haqida, o'zlarini mana shu qadrdonlari haqida bizga xabar berdilar va biz keyin Gulnoza opa bilan bog'landik, ularning ahvollari haqida ma'lumotlar oldik va bir yaxshi insonning xabari orqali ko'rsatuvimizda shu oila ishtirok etyapti azizlar. Shu fursatdan foydalanib sizlarga yana bir e'lonimizni aytib o'tmoqchimiz. Bizga murojaatchilar, ya'ni bemorlar yoki ularning yaqinlari bo'lishi shart emas. Agar siz yoningizda yashayotgan qo'ni-qo'shnilaringiz haqida, qadrdonlaringiz haqida sizga begona bo'lsa-da, siz ularning istirobli ahvolidan xabardor bo'lsangiz, bemalol bizni ko'rsatuvimiz nomiga botimiz orqali murojaatingizni yuborishingiz mumkin. Bizda mana shu murojaatlar albatta inobatga olinadi azizlar. Zero yaxshilik qilish bu juda katta savob. Yaxshilik qiluvchilarni ko'payishiga sabab bo'lish, yaxshilik qilish istagida bo'lganlarni bir bayroq ostida birlashtirishga harakat qilish va mana shunga bir sababchi bo'lib qolish ham juda katta savob, to'g'rimi? Shuni unutmasligimiz kerak. Ko'rsatuvimiz mehmonlariga dasturimiz yakunida sabr tilaymiz. Kuchli bo'lishingiz kerak, aziz otaxon, onaxonlarimiz. Yaxshilar bor ekan olamini bir. Yaxshilar bor ekan odamiylik bor. Yaxshilar bor ekan mehr oqibat. Doimo yaxshilar tomon bo'lsin. Umrlar uzoqdan lansin. Hammalarga ming rahmat. Sog' bo'ling. Mana shu odam yaxshilik qilayotganda, yaxshilik qilib bo'lgandan keyin his sezganmisiz, odamning ko'ngli ko'tariladi. Qalbi ravshanlashadi. Rohatlanadi. Va bir yaxshi ish qilib qo'ygandek, bir ulug' ish qilib qo'ygandek o'zini baxtiyor his qiladi. Ruhiy ishbaxtiyor. Bunday bir gap bor-da, bu dunyoda baxtli odamlarning o'zi yo'q. Lekin odamlarning baxtli onlari, soniyalari bor deydi. Mana shu baxtli soniyalarni boshidan kechiradi odamzod. Biz ishonamiz, farzandingiz albatta sog'ayib qaytadilar. Mana o'zingiz ham aytyapsiz, muvaffaqiyatli o'tgan jarrohlik amaliyotlari haqida bildik deyapsiz. Mana shu ishonchingiz sobit bo'lsin qalbingizda va duolaringiz uchun rahmat aytamiz. Biz ijodiy jamoamiz mana shu duolaringizda juda ruhlandik va biz hamisha odamiylik ko'rsatuvi xalqimizning mana shunday muhtoj va bemor insonlarga yordamga hamisha shayligimizni aytib o'tmoqchimiz. Ishtirok uchun katta rahmat. Shifo bersin yaratgandan, sizlarga sabr tilaymiz. Va aziz yurtdoshlarimiz, bugun tinglagan hikoyangiz orqali yana bir yaxshilik qilish imkoni sizda borligini eslatib o'tmoqchimiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan mana shu plastik karta raqamlariga ehsonlaringizni va zakot mablag'laringizni yuboring va juda katta savoblarga sazovor bo'ling azizlar. Dastur yakunida Hazrat Alisher Navoiyning o'sha qadrdon, eskirmas va hech qachon o'lmas satrlarini yana takrorlaymiz va takrorlashdan charchamaymiz. Odamiy ersang demagil odamiy, oni kim yo'q xalq g'amidin g'amiy.
aziz yaxshilar, aziz vatandoshlar, hamisha bir-birimizni yonimizda yashayotgan odamlarni asrab avaylaylik. Zero bu dunyoda odam odamga g'animat azizlar. O'zingizni va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Ertagacha.